Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. YouTube'dagi Sayroq mo'jizalar Pepsi chudisa kanalining doimiy foydalanuvchilari. Dobrovo zdravia, дорогие друзья, уважаемые пользователи нашего YouTube канала Pepsi chudisa. Odatda Toshkent shahridagi qush bozoridan reportaj tayyorlayotganimda kadrlar juda yaqindan olinardi. Bugun biroz noan'anaviy tasvirlar guvohiga aylanmoqdasiz. Sizga yaxshi tanish hovli bu. Bir necha oy oldin biz mana shu hovlidan katta reportaj tayyorlagan edik. Katta qush ishqibozi Shavkat Ahmadjonov xonadonidamiz. Дорогие друзья, вы, наверное, запомнили эти места, этот участок, частный сектор. Здесь живет наш друг, большой любитель певчих птиц Шавкат Ахмадджонов. Мы несколько месяцев тому назад, в день свадьбы его сына, сделали большой репортаж. Там был и плов, и птиц показывали, но это было днем. Сейчас под вечер. Буквально сегодня днем Шавкат мне позвонил, говорит, у него есть большая новость. Какая новость? Мы сегодня ознакомим вас. Qadrli qush ishqibozlari, bugun kunduzi, bundan bir necha soat avval biz Shavkat aka bilan telefonlashdik, menga qo'ng'iroq qildilar. Bugun deganim bu 27-iyul, bugun 2023-yil. Qo'ng'iroqlashdik va Indoneziya mamlakatidan o'ziga xos original qafaslar olib kelganlari haqida menga ma'lumot berdilar. Siz hozir tasvirda ko'rayotgan men operatorimizdan iltimos qilardim, ozgina bo'lsa-da ko'rsatishlarini. Mana bu tepada osilib turgan qafaslar ham Janubi Sharqiy Osiyo mamlakatlarida yasalgan qafaslar, juda kuchli ustalar yasagan bambuklardan iborat. Lekin hozir mana shu qutilarda turgan qafaslar bu qafaslarga qaraganda ancha boshqacha. Hali biz ochishga ham ulgurmadik. Bizani davramiz, men oğlum Habibullah'tan iltimos qilaman. Bizani davra vakillarini ham tasvirga olishlarini. Assalomu alaykum hammaga. Xormanglar. Xo'p, qush ishqibozlari o'n tarafdan Doniyor Janubi Sharqiy Osiyo qushlarini ancha yaxshi tushunadi. Labi? 2-3 yilchadan beri qiziqishni boshlagan bo'lsalarda, shamalar bo'yicha ancha ma'lumotga egalar. Yonlarida Abdurahim do'stimiz qushsevar, Janubi Sharqiy Osiyo mamlakatlari qushlarini yaxshi ko'rib boqadilar. Bu Dilshodjon, Dilshodni nomi tilga olinganda har doim landshaft so'zi ham tilga olinadi. Dilshod landshaftlarni juda yaxshi yaratadilar, yashillik. Yonlarida Shavkat aka o'zlari, xonadon sohibi va do'stimiz Abrorbek. Ko'pincha shu davrada yig'ilib turamiz, Abrorni ham roliklarimizda ko'rgansiz. Men odatda Abror, men odatda rolik tasvirga olganimda montajni yoqtirmayman. Tabiiy bo'lishini istayman har doim. Mayli kimdir yo'talib yuborsin, kimdir xaholab kulsin. Tabiiy jarayon barib xalqqa yaqinroq. Biz bugun tashrif buyurdik, Shavkat akaning uylariga hali aytdim, qo'ng'iroq qildilar. Yangilik bor deb. Mana shu ikkita katta quti ekan. Quti belimdan taxminan keladi balandligi. Biz hali ichkarisiga kirganimiz yo'q qutini. Shavkat aka endi o'zingiz tanishtirasiz. Bismillah deymiz. Qani boshladik. Ehe, bu yig'ilgan ekan. Adashmasam bir nechta qafas bitta qutiga joylangan. Bizga jarrohlarning tig'i kerak bo'ladi. Mana tig'. Ha, jarrohlarning tig'i yoki sportchilarning mushagi deydim. Chiroyli, juda chiroyli ekan. Bu menimcha zavodda yasalgan, ha? Ruchnoy. Qo'lda emas, ruchnoy. Qo'lda. Hammasi ruchnoy. Qo'lda shu darajada ishlashdi. Jarayonlarni tashatirdik, bizni tomosha qildi-ku bular. Abrora ki, mantdan ketish kerak. Pichoq qani bu? Mana yo tomonda. Yog'ochi ham juda yaxshi yog'och ekan. Mana yoqda ham bor ekan. Bering. Ha, bu har xil hajmdagi qafaslar kichkinadan boshlab ustimiz bir-biriga qo'ndirilgan. Mana bu eng kattasi menimcha 70 santimetrli. Ozgina tomosha qilib, ha, buni juda katta ekan. Bunda menimcha pingvin boqsa ham bo'ladi. Bunaqa katta qafasda dahshat. Bu 66-lik, ha, diametrlar haqida. Дорогие друзья, клетки очень большие. Вот самая большая, вот это она в диаметре 70 сантиметров.
То есть здесь это все ручная работа, упаковано. С Индонезии вот буквально недавно привезли вот в такой упаковке. Клетки, конечно, потрясающие. Бо 62. Это 62 сантиметра. 58. 58. То есть размер разный идет. Да, это самый последний, 54. Аксессуарлар, блин. Бо тейлары. Шо битте тейгене. Курилекчи, ягачекен, а, бо. Болтлары. Ихтиёт болин, хамасиге болты. Плёнкасын апта жорилум? Mana bu joyini ham bitta ko'rsataylik. Hozir mana shu azgina ishlab chiqaruvchi o'zini dastxatini qoldirgan. Bu tushunishim bo'yicha tegida bu nima, Abror? Bambuk emas manim. Tik daraxt ekan. Daraxt nomi tik. Tik degan. Ha, говорят, дерево называется тик, очень красивые узоры. Juda chiroyli ekan. Logotiplari. Ha, mana mana. Ha, ha. Kuşlar. Kubi. Kuşlar kulib tursin degan maqsadda kulbey deyapti. Ha, ha, ha. Bu chetlarida ha, bu zaklyopka ilib oladigan joylarida. Ochin kachestvennaya robota. Bu tegi ham demak faner emas, yog'och, ha? Faner manimcha. Faner manimcha. Fanermikan? Juda mustahkam yasalgan. Hammasi tik tik. Tika tegi ham. Hozir bu ikkita qutida ikki xil shakldagi qafaslar. Дорогие друзья, в этих двух коробках две разные формы. То есть мы видели округленные клетки сейчас разных диаметров. А mana bunisida bu ehtiyot bo'linglar. Bu avval ekan. Ha, chetlari qirrasi yo'q, to'rburchak. Tıq topilmaganda işke tüşer muşaklar. Yani. Bu ham güzel ekan ha. Qimmatbaho mebellarni eslatarkan. Mebel deyiz bu. Mebel, mebel. Şu mebel. Juda chiroyli. Mana tegini kesib olish kerak yo'q. Shuni qanaqadir parlab bukishadi burchaklari. O'zini dazmollari bo'ladi. Ular bukib shuni ko'l qanaqadir par bilan bukadi burchaklari. Bambuk ko'p egiluvchan deb o'zi. Ha, ha. Ha, bu eng kattasi nechchi yil? 55 mi? Xo'p, buni hajmi 55. 55 ga 55. Samoy balshoy iz kvadratnykh kletok 55. На 55, высота где-то, наверное, 60, а, балалиги, 60-65. Бунисы сал кичироғи. Бу 50, а, бу 50. Бой баланек, а? А, бойдор қафасли екен. Лакларни боплап. А, зур. Нози ишлапти, а? Энди ювелир ишлаган, заргарони. 45. Ҳар битта қафаси орасига 45. 45, кенгиз 45. Bu 40 ekan, ha. Ha, bu juda. Ha, ha, ha. 35 bunisi. Zo'r ekan. Ha, 35. Samoy malinka. Juda og'ir emasmi, Doniyor? Yengil, ha? Ichida hali ko'p narsa. Ha, qafaslar u darajada og'ir emas. Ichidagini olsa bir dona. Yengil, yengil. Tegidigini ochib ko'rsating, tortmasini ochilar ekan. Oho, tortma. Nimasidir tushdi, bo'lti menimcha. Bu ani qo'yib mana. Tegida setkasi ham bor, setkasi. Ha, tegida kataklari ham bor ekan, mana zo'r. Setkasi ham olinishi kerak. Mana. Ha, ha, ha.
Просто hozir mana bunga yopishib turibdi olish kerak. Setkasini ham tozalash kerak, udobniy ekan. Ha, juda qulay ekan. Qafaslarda olinmaydi-ku. Bo'lar ekan. Keyin mana yana bir jihatga e'tibor beringlar. Mana qafasni mana yaqinroqdan olamiz tasvirga. Mana shu simlarning orasi qo'l bilan ezilganda u darajada o'ynab ketayotgani yo'q. Bu juda yaxshi. Zo'r. Zo'r ishlangan. Mana bu bambuk, mana bu bambuk. Qalinroq bambuk. Bu bambukka qaraganda ozgina menimcha farqi bor. Ha, bor ekan farqi. Demak, hajmiga qarab turib ishlanganman. Mana shu amortizatsiya juda zo'r. Shogadagi qafaslar super. Quti ochilganda ichidan gupp etib hidla urdi. Ya'ni o'sha qaysidir ma'noda bolaligimizni ham esga tushirib yubordi. Sifatli mebel. Buni bemalol mebel darajasida deyishimiz mumkin. Qushlar shu darajada e'zozlanib, janubi sharqiy Osiyoda shu darajada yuqori maqomga ko'tarilgan qafas yasash. Ozgina gapirib bersangiz, bu qafasga o'zi qanday erishilindi? Endi shishqovozlari bar bilasiz, yengilikni qidirasiz. Asli o'zi buni kelishini o'zi birinchi bo'lib Angliyada ko'rib kelgan edim. U paytda hali Indoneziyaga prямой reyslar bo'lmaganligi uchun, endi men ko'proq Yevropaga borib turganim uchun bir galant og'aynimizda buni ko'rib kelgan edim. Shu qatorda mana bu qafaslarni ham. Birinchi bo'lib taxminan bir 2 yil oldin mana shu qafaslarni olib kelgandik. Ko'zimizga juda yaxshi. 21 yilda ekanda. Ha, 21 yilda. Keyingi safar borganimizdan keyin shu qafaslarni yo'da ko'rib qolib, juda o'zim ishqvozim ketib qoldi. Galantda anaqasida. Keyin bilan gaplashib aytganimizdan keyin uni qayerda qaysi manzilda deganlik adreslarini berib, kimga murojaat qilishni nima qildi. Shu bahona keyin intildim, mashina moy oylarida borib Indoneziyaga borib, o'g'limiz bilan borib, ularga uchrashib, gaplashib, zavodiga borib, O'zbekistonga shuni yasagin deb zakaz berib keldik. Mayli, boshlanishi ko'p emas, bir ozgina miqdorda olib kelib. Buni bitta usta yasagan-a? Shogadagi bu buni hammasi ruchnoyda qilingan, nima qilib, bir kichkina bir fabrika desa ham bo'ladi. Odamlarni endi biz sanog'ini ayta olmaymiz, balki 10 tadir, balki 15 tadir. Shular hammasini bitta-bitta hammasini o'tkazib, qo'ldan qilib, laklatib, kraskalatib, shukurgaladan o'tkazib chiqib, hozir shu ahvolga keltirilgan. Zo'r, zo'r. Men buni endi olib kelganimiz sababiki 5 ga 1, 5 v odnom deydi. Ya'ni birinchisi mana misol uchun 35 bo'ladigan bo'lsa, 5 santimetrdan qo'shilib-qo'shilib to 55 gacha 5 ta qafas bir-biriga matroshka bo'lib kiygizilgan. Ha, bu orasidagi tafovut 5 santimetr. Orasi tafovut 5 santimetr. Shu qatorda mana dumaloq illanikini ham shunday qilib bo'lib bir-biriga kiygizib-kiygizib olib kelingan. Endi buni bitta o'zini olib kelamasangiz ancha qimmatga aylanib ketib qoladi. Shuning uchun ham 5 va 10 bo'lganda 5 ga 1 bo'lgani uchun shuni olib keldik. Mana endi hozir davrada mana shu ukalarimiz bilan birgalashib kutib o'tirishuvdi qachondan beri. Qachon keladi xabar, hammasi bor edi. Bugungi nasib qilgan ekan. Ha, shu uchrashuv bugungi nasibdi. Men ozgina tarjima qilib beraman. Ya вкратце переведу, так как у нас по всему миру наш канал любители смотрят. Немножко расскажу смысл речи Шавката. Он сказал в мае месяце, то есть когда он ездил в Европу года два тому назад, он увидел подобные клетки в Европе, в Голландии. И очень заинтересовался, потом узнал, что их изготавливают в Индонезии, да, и непосредственно нашел того человека, который вот управляет этим всем, заказал ему клетки, и вот сегодня он получил клетки, то есть они считаются 5 в одном. Как это понять? То есть каждая клетка с разницей на 5 сантиметров, скажем, если самая маленькая там 40, следующий размер 45, 50, 55, 60. То есть на 5. И в упаковке по 5 клеток, да?
Здесь получается вот именно квадратные 5 в одной упаковке и округленные, вот которые вы непосредственно в близком расстоянии рассмотрели уже, там тоже находится 5 клеток. Клетки очень качественные. Шокадаки, энди бу қафасларда манимча эң қулай боқиладиган бу узун думли қушлар, чунки қафаслар тикка, шамала учун бу бу битта узун думли қушлар учун эмас, узун думли қушлар учун биз Индонезияны бутун Жанубий Шарқий Осиёни Dumola. İnge maslaşken bunu popüler dumola indi faydalanışadı. Sebabı ki razmeri bana misal için 60 digenden ki bu diametre 60 bugenden ki uzun dumu uzun şamelen bir mola. Konada oturup dumu misal için teğiz bir nakilen. Şimdi hamma giyem dumu uzun şame yok adı. Lekin hamma giyem onu olamaydı. Herhalde orta dumli bilen balan uzun dumliyle orası parkı bo'ladi. Shuning uchun ham bularni shunday ishlab chiqarganki, katta diametr, undan keyin va hokazo qilib kichkinagacha olib kelingan. Ya'ni oddiy bir 15 sm'dan eng kichkinasini tashlab qo'ysangiz ham bo'ladi. Endi bularni yana eng yana yaxshi ishlagan tomoni, avvalni qilib ishlagan, mana kvadratini avvalni qilib ishlagani. Dedigan emas, hammani o'zini. Buni mana misol uchun qarasangiz, bu bitta shamol uchun emas, hamisha hamma qurt-qo'rlar uchun mos keladi. O'zimizni bulbullarga ham juda mos keladi. Zo'r, zo'r. Mana shu ko'rib turganingiz 40 li-ya bu. 35. Bu 35. Eng kichkinasi 35. 35. Endi qushni ishqovasiga uni farqi yo'q. U qurt-qo'r bo'lsin, donqo'r bo'lsin. Misol uchun oddiy kokil yoki sabab boqilgan ishqovoz bo'lsa ham, bunaqa endi ko'rgandan keyin hamma ham xohlagan qushni boqishga intiladi. Hamma o'zi uchun. Albatta. Shuning uchun o'zini boqadigan, yaxshi ko'rgan qushiga hamma xohlaydi, yaxshiroq bir in bo'lsa. Shu qushimmi, qushchammi, shu inga solib shunda boqsam, shunda sayratsam degan niyat maqullar. Endi ko'p olib kelyotganlar ko'p. Hozir mana kirib kelyapti O'zbekistonga. Lekin bu kachistvadagi hozir Indoneziyan o'zida ham birinchilarning hisobida, ha, birinchi. Buni analogi yo'q hozircha o'zida. Yo'q, yo'q, analogi yo'q. Buni endi mana e'tibor bersangiz bo'ladi. Har bitta ishlanishi bo'yicha hammasi qo'lda o'tilgan, fabrikada ruchkaga qilingan. Hammasi nima deydi? Bob qilingan, insonali qush ishqovozlari uchun qilingan, ya'ni premium class degan ma'noda. Premium class, ha, juda zo'r. Ha. Endi shokadagi eng ko'pchilikni mana shuncha yildan beri bozorda reportajlar tayinlayman. Biror bir qushni oldidan o'tganimda mabodo narxini so'ramay o'tib ketsam, tomoshabinlarimiz darrov aytishadi. Shu chiroyli qush ko'rindi, nimaga narxini so'ramadik? Baribir bozordan tayyorlangan narx. Muhammad, bugun olib keldik. Xudo xolisa, ertalarga narxlarini chiqaramiz. Bemalol murojaat qilsa bo'ladi. Uje mana yigitlarni o'zi eshitgandan keyin qozonni ochdi yo'ki, shunchaki keldi. Qozonda to'g'ri. Yigitlarni o'zidan-o'zi gap chiqadi. Endi avvalambor buni yig'ib olaylik. Yig'volik o'z narxini olasiz, shunda o'zi kelib chiqadi, xudo xolasa. Chunki bilasiz, hayot o'zi shunga taqozo qilingan. Oddiy kiyimdan boshlasangiz ham oddiy kiyim bor. Bezagi bor, boshqasi bor. Shunga qarasangiz daraja bo'ladi. Qafasda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Shuning uchun ishqozda uchun qilingan narxi qimmatroq bo'lishi mumkin. Xudo xolasa chiqaramiz narxini. Ammo men o'ylayman, olayotgan odam bergan puliga rozi bo'lib olib ketadi. Albatta ish toza ko'rinib turibdi. Mana shu yerda ham mana hozir hidlari kelib turibdi. O'zbekistonning darajasi ham zo'r. Ichki qismlari ham bir tekis. Chunki ular bizani meni o'zimga jarayonni tashlab turdi. Qanchalik bilan ishlayotganini laklagan, bo'yagan, yana shukurkadan o'tgan, yana laklagan, mana shu holatga keltirgan. Endi rang tanlashda ham rangni men o'zim etdim. Ya'ni mana xuddi shu rangdan bo'lsin, biz endi O'zbekiston Toshkentimiz xayol bizda chang ko'proq-da. Chang ko'taradigan rang bo'lsin deb shu bilan qildik. Agar mana bunga ahamiyat beradigan bo'lsangiz, bu to'qroq-da. Bu to'qancha. Bunda darrov bilinadi. Bu to'qa. To'qti bilinadi. Men bu endi mebelni qilib o'zini rang keltirilgani nihoyatda go'zal, mana zo'r zo'r. Yengil vazni ham. Tamiz mana xudo xolasi mana yana ochib, ya'ni ko'rsatamiz. Tortmalari bor, hamma qulayliklar qilingan. Zo'r ekan.
Shoka degan narxi tushunarli. Endi chiqarkan qush ishqibozlari ko'rib bu qafaslarga shaydo bo'lsa, o'zimizga olmoqchimiz deyishsa, buni bizga bir necha oy oldin tasvirga olgan do'kondan topishlari mumkin-da? Bemalol. Mani o'zimga murojaat qilsa bo'ladi. Xolis do'konga ham qo'yamiz. Do'konni o'zi ham ko'rib, o'zingizga sim qoqishlari ham mumkin. Bemalol. Mumkin bo'lsa telefonni etsangiz, hozir qaysi raqamingizga qo'ng'iroq qilsam? Endi shu nechida bir bitta nomer tutamiz. O'shani hozir ko'pchilik ko'radi. Darrov yozib qo'ng'iroq. 90 90 li bizaniki 185 19 38. Bir shu nomerdamiz, xudo xolasa. Дорогие друзья, очень многих интересует цена клеток, но так как только что товар получили, пока что окончательно цены не установлены, но на днях это все будет установлено, все образуется. И эти клетки, если кто-то будет интересоваться, кому-то нужны, клетки действительно качественные. Пока что таких клеток, такого качества у нас аналогов нет, таких клеток. Если кому будет интересно, они могут съездить прямо в магазин, в Ташкенте. Мы в описании укажем адрес. Несколько месяцев тому назад мы именно с этого магазина делали репортаж. Можете приобрести клетки. Ага. Это жердочки. Ага. Мы детальная импорта там. Размер дорогие берлига до холоса. Har bitta katta yenge demek kattası. Aha. Ne iki yengesi. Ve hakkaza başı 5 yenge 5 kıl mozallar. Kalta kılıp, katta kılıp, kesip, kayla koyulgan. Aha. Zor, da zor. Kalası. Super. Shogadaga sizga ming rahmat. Shunchalik taklif qilganingizga meni o'zim uchun ham juda qiziqarli bo'ldi. Haqiqatan juda go'zal. Hajmi juda hajmdor. Esingizda bo'lsa, shu borib kelgandan keyin yana birisi bilan muloqotda bo'lib gaplashdik. Nima yana yangiliklar bo'ladiganimizda mashina to'g'risida gaplashgan edik. Ha, ha, albatta. U ham may oyida ekan, qarang. Oradan 2 oy o'tib ketibdi. Mana shu kunga yetib keldik, xudo xolasa. Zo'r, zo'r yangilik. Endi qolganini men bunda baho bera olmayman. Qolganini yigitlar beradi, olgan odamlar xudo xolasa. Albatta. Albatta, fikrlaringiz bizim uchun juda muhim. Agarda orangizda qiziqib shu qafaslarni xarid etmoqchi bo'lganlar bo'lsa, do'kondan olishlari mumkin. Do'kon manzilini biz albatta ko'rsatamiz rolik ostida. Keyin qafasga ega bo'lganingizdan keyin o'z fikrlaringizni shu rolik tagida izoh sifatida qoldirsangiz, biz faqatgina xursand bo'lamiz. Bitta joyiga mana ahamiyat berib ketsangiz bo'ladi. Endi yaqinroq ko'rsatsangiz ham. Ko'rsatamiz. Mana buni qarang. Ishini qanaqa darajada o'rnatilgan. Mana buni ariqchani qarang. Ha, ha, ha. Hozir boylab qo'yilgan. Ha, ha, juda ishlangan. Xalal bermaslik uchun ozgina cho'ktirilgan bu bambu. Ha, qarang. Hammasi mana hammasi o'zi keltirib, mana qaysi darajada odam ko'zini quvontirishini qarab, baliga baho berishingizga chiqib kelaveradi demoqchiman-da. Juda zo'r. Juda zo'r. Endi u yog'ini qush ishqibozlarini o'zidan eshitamiz, kutib qolamiz roliklar ostida. Xudo xolasin, mana yigitlar kelishgan. Bu Abror tayyorlagan. Bu bilmadim, qozonkob deyiladimi Abror? Ha, ha, ha. Qozonkob, ha? Super. O'zi, o'zi, o'zi. Zo'r. Qani bismillah. Ha. Oling. O'zi ham 3-4 soat ketgandir Abror? Yo'q, 2 soat bo'ldimi? 2 soat dimlandimi? Ha, ha. Dimlanish jarayoni ancha yumshoq pishganga o'xshaydi. Kelinglar. Taom bilan band do'stlarimiz. Nima qilishni bilmay qotyapmiz-da. Mashinalar ham yig'ishtirish esdan chiqib ketdi. Abror tayyorladilar. O'rgatib qo'llari dard ko'rmasin. Qozon kabob называется это блюдо. Вот Abror сам приготовил. O'zim yeyman. O'zi bizning ishimiz kerak. Siz syomka qilishingiz kerak. Mazza davra. O, ancha yaxshi bu taraflarda. Salqingina, chirildoqlarni ovozi. Qadrli qush ishqibozlari, biz oddiy insonmiz, sehrgar emas. Hozir hayron bo'layotgandirsiz kadrlarni ko'rib. Yaqindagina qutilardan bu qafaslar olindi, hali yig'ilmagan edi ham. Lekin hozir yig'ilgan shaklda ko'rib turibsiz. Aslida olganda biz bir kun o'tkazdik oradan
Sababi bu qutidagi qafaslarni tanishtirdik, detal tasvirlarni oldik, lekin uni asosiy vazifalaridan biri yig'ilish jarayoni edi. Yig'ilish jarayoniga ham ma'lum bir vaqt ketdi. Дорогие друзья, наверное, вы удивляетесь, мы обычные люди, не волшебники. Недавно с коробок брали клеток, а сейчас уже они в собранном виде. На самом деле прошел день. Я на следующий день вечером опять пожаловал к Шавкату Ахмаджанову и увидеть воочию именно уже клетки в собранном варианте. И они действительно имеют чарующий вид. Вот вы сами сейчас видите в кадре, это, конечно, потрясающий вид. Клетки очень большие, очень-очень большие. Это, по-моему, 70, да, вот этот диаметр 70. Акыллы ишлетсе... O'zi hamma narsasini ko'rsatib qo'yibdi. Joy-joyiga qilib yig'ib chiqish ko'p vaqt olmadi-ku, lekin ko'pligi soniga jihat vaqt ketdi. Ya'ni jumadan keyin hammasini chiroyli qilib yig'ib qo'ydim. Ha, endi korobkada qutida ancha kichkina ko'rinmayotgandi. Yig'ilgandan keyin juda haybatli ekan. Yo, o'zi umuman bugungi kunda qush ishqibozlarining xonadonida bu qadar kattalarini topish qiyin. Menimcha bu Janubi Sharqiy Osiyo mamlakatida ham yirik egzemplyarlar, shu yirik egzemplyar shunaqa o'rtacha hisoblanmasa kerak. Yo'q, yo'q, eng kattasi diametri kattasi hisoblanadi. Endi sababi yo'ni endi ishqibozlari juda avziga chiqqan ular. Har bitta razmeriga mo'ljallab qushini soladi. Endi asosan shama qushlariga mo'ljallangan. Shuning uchun mana hozir mana shuni ahamiyat beradigan bo'lsangiz, eng diametri kattasi 70 da bu adashmasam. 70 ga yaqin. Dumi uzun shama turgandan keyin har qanchasiga dumini o'ynatganda mana shu chetlarga tegib qolmaydi. Shuning uchun diametrini katta qilib olishadi. Ha. Shuning uchun ishqush uzun dumlarga mo'ljallangan. Ishqovozlari xohlagan razmerida, 5 xil razmer bo'lgani uchun xohlaganini olib o'ziga maqulini oladi. Endi og'irligi jihatdan ham qaraydigan bo'lsangiz, unaqa og'ir emas. Toza yog'och. Mana shu qilib yig'dik hammasini, o'zi tayyor, faqat ozgina aql ishlatilsa. Tortlarini ham bir ochib, kichikrog'ini bir ko'rsatib berasizmi? Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Endi mana ochsa bo'ladi. Mana buni qulaylik tomoni, salaskasini ochamiz mana. Mana bitta ochib qulaylik tomoni. Mana buniki. Bu yog'ini yonini olamiz. Bu yog'ini ochamiz. Ha? Buni ham tortib. Ha? Bo'lsa qulor mana ushlab turaman bu yog'ini. Nariyog'ini ochib olamiz. Ha, 3 ta ekan, 3 ta nuqta. Ha, 3 ta nuqta. Mana endi bu osilgan taqdirda, osilgan taqdirda mana mana shu palazinni ochib turganda, buni tegida mana o'zini qo'yilgan reshetkasi turibdi. Ha, qush qochib chiqib keta olmaydi. Qush qochib keta olmaydi. Mana bu patnisi bemalol qog'ozmidi, yozitmidi qo'yib qo'ysa, bir haftada bir marta olib almashtirib, yana xuddi shu shaklda qilib olib qo'yib qo'yishga mana qulaylik tomoni bor. Laklanish darajasi juda sifatli. Juda. Mana. Yana shuni olamiz. Yana shuni keyin mana o'z holidagi qilib mana yana qotirib qo'yamiz. Mana bir yog'ini qotirdik. Mana ikkinchi yog'i saydona. Mana oxiri mana uchinchi tomoni mana. Mana. Mana qulaylik tomoni sizga. Mana endi eshiklarni mana ko'rib, mana ochsangiz bo'ladi. Mana. Eshik yuqorigacha erkin ochilmoqda. Bu degani mana mana shu joydagi, mana shu joydagi oraliq. Oraliq bilan mana shu joydagi oraliq bir xil teshilgan degani, chunki tepaga borib ba'zida eshiklar qisilib qoladi. Juda qulay. Istalgan nuqtasiga qo'l bemalol yetar. Qo'l yetar ekan. Super. Endi Saidola avvaldan shunda kichkina olib kelsang, uni ham tanishtirib, uni ham ko'rsatib beradi Saidola. Saidola alohida mavzu. Mana marhamat. Ha, bu eng kichkinasi. Mana mana ushlab turib mana ko'rsatdim. Ikkinchi o'g'il bu. Shunaqa. Ikkinchi o'g'il. Mana ochib ko'rsatib bemalol mana. Buni ham qulaylik taraflari hozir mana olib turing.
çıkaran kolayli tarafı. Bunu uzayan ve şu kesin adını çıkart. Kolayli tarafı. Peki şu küçük yine değilken kafasam anca hacimdar yine. Anca hacimdar yine. Bemalol şama deyip şu. Bemalol. Bemalol parvarışlısı böyle. Zor. Eşikleri yumuşak. Zor. Ozuqa idishlari ham o'ziniki, shokadagi? Ha, o'ziniki, o'ziniki. Zo'r ekan. Bu pazla qilingan ekan, o'zi maxsus tushishi uchun. Очень качественные клетки, очень добротная работа. И кормушки. Chuqurgina. Chuqurgina. Qurtam qochib ketmaydi. Zo'r. Zo'r. Orasiga shunda o'zi ilinib tushib oladi. Tushib oladi. Mayli, buni sekin qo'yib. Ha, qo'yib qo'yamiz mana. Zo'r, juda salmi ham yaxshi ekan, zo'r. Endi shogadagi eng asosiy nuqtalardan biri. Hozir rolikda ko'rib turgan sevarlar uchun bu juda katta yangilik. Orada ishqibozlar orasida shu qafaslarda qushlarni boqish niyatidagi insonlar bor albatta. Narx. Bu juda ham muhim masalasi. Kecha to'g'risiz mol berganingiz to'g'ri. Biz gaplashdik-ku, lekin ozgina chala qoldi, chunki narx hali chiqarishga ulgurmagandik. Oradan bir kundan keyin tashib yurdik, bir to'la bir yo'la qafaslarni yig'ilgan holatini ham ko'ramiz dedik. Shunga agar narxlarni ovozlashtirsangiz, menimcha ko'p. Narx mayli, bari sotiladigan narsa. Narxlarni shu 250 dollarda hisobga chiqardik. So'mga endi taxminan bir 3 milyonga yaqin. Shunaqa ekan, shunaqa ekan. Qafaslarning hajmi har xil. Narx bir xil. Narxi bir xil. Xolisona eng oxirgi bir qafasimizda. Bu eng kichigi bo'lgani uchun hali kenjasi deysiz-ku. U endi 200 so'm. Qavozga 200. Qolgan hammasi 250 dan. Demak, 2, 3, 4, 5-inchi pozitsiyalari hammasi bir xil narx. Ha, dumaloniki hammasi bir xil. Avvali eng kichiginasi bo'lganchi mayli endi. Avvalga ozgina ozgina narx qilib qo'ydik endi. Дорогие друзья, я спросил по поводу цены, потому что очень многие пользователи интересуются и на рынке птица сколько стоит, и клетки сколько стоит, и, конечно же, наверное, вам интересно узнать, какая цена у этих клеток. Вчера мы просто не успели физически, вот сегодня отдельно еще приехали, чтобы заснять в собранном виде это все, и, конечно же, попросили Шавката озвучить цены. И вот сейчас, значит, клетки у нас все 5 позиций здесь, вот самые большие и самые маленькие. Значит, круглые клетки, цена на все позиции одинаковая, 250 условных единиц. А овальные клетки, то есть такие более квадратные клетки, они тоже почти такая цена, кроме самой первой позиции. Самая первая маленькая позиция 200 условных единиц, да, а остальные по 250. Ну, конечно, качество впечатляющее и размер впечатляющий. В общем, очень интересно наблюдать в этих клетках птиц, и цвет очень хороший, не совсем темный он, не совсем светлый. Saydaloni biz 7 yilchadan beri bilamiz. Eng sara qushlarni parvarishlaydi. Juda ko'p qush boqmasligi mumkin, lekin saralab qushlarni parvarishlaydigan qush ishqibozlaridan. Bu inson bilan Hofiz Bulbuli haqida juda ko'p gaplashganmiz. 2016-17 yillarda juda chiroyli sayraydigan Hofiz Bulbulni parvarishlardilar. O'sha qush qaytib o'zlariga nasib qildi yillar davomida parvarishlash. Bugun mana menimcha qafas xaridiga tashrif buyurdilar. Biz shu nuqtada uchrashib qoldik. Shoga degani uylarida. Saydalo, kayfiyatlar qalay, fikrlar, taassurotlar? Siz o'zi har doim bosiq bo'lgansiz, sizdan bir baland tovushdagi biror so'zni eshitish qiyin-u, lekin shunga qaramasdan. Assalomu alaykum, avvalambor hammaga, qush ishqibozlariga. Mana bunga shoga degan xonadonlarga tashrif buyurdik. Har bir qush ishqibozlari oldin misol faqat shu internetlarda bir ko'rib havosimiz keladigan qafasda mana xudo xohlasa o'zimizga mana shu degan sababli bo'lib keldi xudo xohlasa. Man o'zim ham ancha oldin shunaqa qafasdan ko'rib misol havos qilib shunaqa qafasda yaxshi qushlar boqishga mana alhamdulillah yetib keldi shu qafasda. Endi bu qafasda keladigan bo'lsa sifatiga juda ham bir sifatli mana hozir tanishtirib o'tishdi ular ham. Men o'zim ham misol shu paytgacha
shunaqa bambuk qapaslarni har xillarini ko'rdim. Lekin sifatiga bunaqa yo'llarni bir haqiqiy bir ishqvozda bunda qush ichiga solib boqqanda bir ishqvoz bo'ladigan qafasi juda kam. Uni har birani haqiqiy qush ishqvozi tushunadi. Har tomonlama qushlar xudo xolisi bu qafasda misol chiroylarini solib haqiqiy ishqvozda boqsa xudo xolisi bir ko'rgan ishqvoz bo'lib ko'zi quvnatib mazza qilib boqadigan qafasda xudo xolisi. Shu endi saydalo mana qush boqish an'anasi bilan bir qatorda nazarimda O'zbekistonda aksessuar qushlar uchun aksessuar tanlash darajasi ham o'sib boryapti, to'g'rimi? Bu mantiqan shunday hisoblanadi. Bir soha o'sgandan keyin uni atrofidagi omillar ham albatta o'sib borishi kerak. Mana oldin misol uchun nisbatan oddiyroq qafaslarda ham qush ishqibozlari bemalol parvarish qilishgan bo'lsa, hozir o'shunaqa qafasda ham parvarishlaydiganlar bor. Lekin didi yuqorilab borayotgan ishqibozlar ham kam emas, to'g'rimi? To'g'ri. Mana mana shu shunchalik bir chiroyli bir oddiy qilib aytganda ideal shu qafasdagi boqish darajasiga mana alhamdulillah yetib keldi. Shu qafasda ham o'z aytganingizdek shu o'sish darajasi hozirgi qafasdagi taqqoslaganda o'sha bir hozirgi men endi ko'rib kelayotgan qafaslarim ichida именно shu bambukni eng yuvilerni hozircha meni uchun nomeradini shu. Haqiqatdan sifatiga ham mana o'zim o'zlaridan ham bir 2-3 oy oldin so'raganimda aytgan edilar, xudo xolisi bir yaxshi yengillik bo'ladi. Kutib tursa endi mana xudo xolisi o'sha kunlarga ham yetib keldi. Alhamdulillah mana ko'rib turibsizlar juda ham chiroyli. Razmerlari ham har xil. Yaxshi bir. Siz o'zingiz qaysilardan oldingiz? Xudo xolisi mana mana shu razmerdan ikkita oldim. Bu 60li menimcha. Bu 60 ekan. Mana shu mana eng kattasidan hisoblaganda 3-chi pakalaynasida bu. Keyin mana mana to'rtburchaklardan o'sha ikkita qilib xudo xolisi jup-jup qilib oldim. Nasib qilsa inshaalloh shu yaxshi chiroyli qushlarni solib boqamiz xudo xolisi. Saydalo uchun большой любитель птиц, он знаток пения птиц, давно уже содержит. И вот он сегодня из этих клеток выбрал для себя две клетки. Вот эту клетку он круглую выбрал и овальную. Он выбрал вон туда, да? Да, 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 очень снял. Две клетки. Шама гяма? Да, холи шама, чтобы хашорат куртхор кушлеге, бонжаку. Асосан шама гяма, бонжаку, валлок, да холи. Hammamiz taomlanib bo'lgach, mana shu ruparadagi xonaga yo'l oldim, chunki bir necha daqiqa oldin ko'zim tushgan edi, shu yerda ham qushlar bor edi. После ужина я стремительно иду вот в эту комнату. Цитроновый дрозлар menimcha. Citron shaxshaqlari deyirmikan o'zbek tilida. Bitta qo'limni cho'qiydigani bor edi. Hozir bu shu yorug'lik. Shu qaysi biridir bor edi. Qushlar. Mana bu yovvoshi. Axir juda chiroyli qush. Buni nomi Niltava. Banyumas. Juda yoqimli sayriydi bu qush ham. Bu bolta tumshug'i boshqacha turar. Bu tomonda shamalar. Menimcha bu moda bo'lsa kerak. Bunisi nar. Bunisida bor ekanmi qush? Bunda yo'q. Qurtlar, chigirtkalar.
экзотические птицы находятся здесь. Mana hurmatli xushsevar do'stlar, Shavkat aka Ahmadjonov xonadonlaridan navbatdagi reportajimizni yakunlaymiz. Do'stlarimiz dasturxon atrofida men har galgidek qushlarga chalg'indim va o'ylaymanki, sizga ham qushlarni tomosha qilish qiziqarli. Qafaslarni ko'rdingiz, xarid qiling. Bu juda ham sifatli qafaslar. Sababi men o'z qo'lim bilan bu qafaslarni ushlab ko'rdim. Har qalay bambukdan yasalgan qafaslarni ozgina bo'lsa-da tushunaman va bu juda ham sifatli qafaslar edi. Ya'ni oxirgi payt ko'rgan qafaslarim orasida eng sifatlilaridan biri edi. Всех благодарю за внимание. Как всегда, я нахожусь на фоне птиц. Я очень люблю певчих птиц. Надеюсь, вам было интересно сегодняшняя экскурсия по частному сектору Шавката Ахмадджонова. Я благодарю его за оказанное содействие этим кадрам, этому репортажу. Шавкатага хонадонларга файзу баракот, узларга сихат саломатлик, хамма хайрли ишларга муваффақият. Сизлар хам омон бўлинг, азизлар.